Şunday kunlar keladi bir kun. Sog'inasan meni. Sog'inasan. Duvmidim. Duvda. Finalni hal qilish kerak. Mani ishimni kim hal qiladi? Man o'zim. Evazigacha. Ikki xonali uy. Orqangga tiqib ola qoldi. Bu hali hammasi emas. Erkinlik ham. Mayli. Yoki bo'lmasa pojizniy. O'zing hal qola qol. Hazillashdim. Allohga. Tayinli boshqa bloger ko'rganda pojizniy deyishinga o'ldim lekin. Xo'p. Salla, ikkinchi o'rinda jentrasini ichkari qo'rib salla deb eshitdim. Bunda bizdan ayb yo'q. Tepadigilar o'z xalq qo'yishgan. Tepadigilar. Mayli. Menga komanda kerak bo'ladi. Kelishdik. Sasha. Belyman. O'zim. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it one. One in a cozy. You bought a cozy, you got a same movie, you can't get a whole good. You got a whole good. You have a whole day, not even two years in here. But all in, I'm not getting it off. Ravil. Ravil? Ravil aka o'zimizani. Vay, zachim, balam, men bir pensioner, hech kimga yomonligim tegmagan. O'zi nimaga? Ha, sen Ilmurod Haqnazarovga komment yozgan, men ketirmasman. Men xolasang, mana hozir senga o'chirib tashlayman o'sha kam. Baribir ketamizmi? Adam aytdi o'zi, jim yursang yaxshi ko'p yashaysan. Shu ruschasini aytgan. Tishi budish bilish qarishi bo'pti. Snayperim kerak bo'ladi menga. Snayper? Ha? To'xtab turin, birodar. Mana gapiray. Ko'rinishi serozni, значит, bog'ga joyimizdan serozni. Kechirasiz, birodar. Uzr, qo'yvoq. Qo'yvoq, qo'yvoq. Birodar, yaqqini, qo'yvoq, birodar. Bitta pianistasi bor edi. Ulina, ol kostyum shim kiygan olibdi. To'yimmi deyma, kostyum shim kiyib olibsan. Al qo'lingni zo'm. Ketadi, o'tir, men to'g'raman. O'zim boraman qo'lingni. Ol, o'zim ketyapman. Yana Magic City'dan 4-ta 5-ta ko'chavoy bolalar kerak bo'ladi. Ey, qo'y sen chi ulini nimaga kerak? Kerak-da, aralashmagan. Xo'p. Qanaqa parol? Ani bo'lsa kerak bo'y, SMS'ga keluvdi-yu, Artel barakali va ishonchli. Shunaqa ham bachkana parol bo'ladimi? Magic tigi masxarabozlik tugadimi? Eslatmasangiz shoki, pitakka alishtirish kerak bo'lib qoldi. Sizlarni bu yig'ilishimdan maqsad finalni hal qilishimiz kerak endi.
Sashaka, Sashaka. Bilasizmi? Bilaman, bahon navis chalib qolib ketdi. Navis qo'ysangiz-chi, aka. Muxlisingiz qanchalik ko'pligini bilasizlarmi? Muxlis? Ha, xolisni sinab ko'ramiz. Mana. Mitvayn. Realide. Mitvayn. Ana. Ashaddiylar baqiryapti, ko'ryapsizmi? Ketdi mana. Mitvayn. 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 Саша, сам ваши Москваге балларым алдыге батчапканы кеткен сыттай. Амма ямайдым маму, вай. Караман санге хазыр аны Инстаграмда бир талқанып кеттик, бир қарағадыр ашыланы бир дабдала кайтып тышаптыр тас. Эштили? А, ушаны азыр масала яхшысын айтып беремен, амма диджейге айтып койдым қаны. Эй, сығырап қой. Диджей. Алай лекин ам. Мен азыр хаммаң эшткен саны яхшы қып айтып беремен, амма қара. Давай, қабил аке. Давай, давай. Саша кетен сұрмалап ям. Rekord qo'yib ketish kerak bo'ladi hozir. Eng shum haqiqiy bir baqir chaqir to'poloq bitdi. Mana bu keyin safar bizga kelganimizda tayyorroq turishsin-da azgina. 3 minutmandi bolalar azgina asab buzilib qoldi. Shuning uchun asabni asrash kerak, kayfiyatni ko'tarish kerak. Bizga ovoz berganingizga rahmat. Xo'p, Ulug'bek davom ettiradi. Abdushir. Tak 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 tish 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 tish. Men hozir Gülçehre babla gelmiştim. Tak. Üç keçi... Okey, sağlık durun, yapacağım bunu. Ayakı istiyor, gel yapmayın ağzı. Bırakın ne kardeşim. Tak, üç keçi bakıramız. Bitti ben iş yorunu kaydaramız, karışın. Bir, iki, üç, Ali o'zicha berib. Zaychiga to'xta, to'xta, hammang, men yig'layapsan, jim. Yig'laydi. Qara, boshqatdan hech kim baqir chaqirtmay qach, qach. Qach, ma'lum bo'lgan bo'lsa. Hammang, voy, ey!
hammang qara, bitta deysan, mitti, ya, littlar hammadan kuchli desa, hamma bir, ikki, uch, littlar hammadan kuchli. Mana marsh bo'ladi mana. Rahmat. Shu yerga har birta muxlislarimizga rahmat. Xo'p, biz haqiqiy bitta baqir chaqir shukr etganmiz. To'q hali oxirida yana bitta, oxirida. 1 2 3 Rahmat. Oxirida gap tugamadi. Bu Ermurat Haknazar turt tajuv etgandi kutdik-ku. 5 minut. To'g'ri! Biz Ermurat ekan ustozni ko'ramiz. Va boyiga bizni shu sahnaga chiqishimizga, bizni mana shunday qilani qanaqadir xalqni nazarda yurishimizga aynan xalq sababchi, o'zimiz ham xalqning ichidan chiqqan bolalarimiz. Sizlarning oldingizda hayajon bor. Nimaga? Chunki biz orzuyimizni oldida hayajonlanamiz. Bizlarning orzuyimiz sizlarning oldingizda yorug' yuz bilan qadam bosib yuz ko'rsatish edi. Biz shu kungacha bittalarni ham qanaqadir konkurs qilamiz deb yolg'on gapirmaganmiz. To'g'rimi? To'g'ri! Haqiqat nashnaqa bo'ladi, bolalar eshitolmaysizlar, nariyodigilar. Xo'p, haqiqat ovoz baland bo'ladi-da. Gapir, mana. Hayajonlanib ketdim. Mas barul. Ana davay. 2 3 Mitavan. Bolalar rahmat hamingizga. To'g'risi, hayajondaman. Bolalar bilan orzuyimiz xuddi shu edi. Har doim bizga uyqu so'masam yolg'on bo'lib qoladi. Bolalarda motivatsiya bor. Hammamiz ham qanaqadir qiyinchilikdan o'tganmiz. Bo'lmoqchi chiqsizlar, muammoyimiz ham sizlarni qiynashniyatimiz yo'q. Shunchaki sizlarga kelganingizga yarasha sahna ko'rinish, ichib ketayotganingizda yutamizmi? Yutamizmi, yutmaymizmi? Littlelar bugun haqiqiy jang ko'rsatdi degan narsa kerak bo'ldi. Bu haqiqat, bu nomdan chiqayotgan gaplar. Har bir tilga rahmat. Biz sizlarni rosta gazni hurmat qilamiz anam. Go'ta tashrifga yo'q, to'g'risi. Rahmat. Tushing. Littlelar. Ana bugun tug'ilgan oramizda o'rtoqlar ko'paymasin. Mana eng yaqin jigarim tug'ilgan kun. Tabriklashga yordamlashib olinglar. Davlat qizlaringiz uni ketdi. Davlat. Mana bitta jetimizni ham bo'lsin. Mana. To'xtanglar. To'xtanglar. Voy, mikrofonimda o'ynama. Qara, men aytaman, qaytarasan. Happy birthday to you. Happy birthday. Farhat, yig'lasan yetolmaysan, yig'lab yetmaydi. Yo'q, bo'ldi, yig'lamayman. Ozim qurib ketdim. Bolalar, rahmat. Boringlarga shukr. Kecha muzga. Oxirgisi ketdi. Gap bo'lishi mumkin emas, gap yo'q. Patreshka qilganlar, sizlarga alohida rahmat, sizlarga